Bir asar ekivedim. Ko'rib boqamsiz keyin. Ma'qul. Uy kiring. Pahu. Pah. Voy, nima degan chiroyli uy bu? Yangi uy ko'chib olibsiz. Muborak bo'lsin. Birga bo'lsin, birga bo'lsin. Shu 5-qavatga o'zingiz minib chiqamsiz yo birisi ko'tirib chiqib qo'yamdi? Bu qani, o'tiring. Baq. O, qaltiskana. Qani, o'tiring. Buni hikoya desam bo'lamdi yoki nim desam bo'la. Herhalde yarab qolgandek bo'lsa, o'zingizning nomida e'lon qilib o'tasiz. Bu nima deganingiz? Bu deganim, qarang, ancha-muncha bir narsalarni yozib, o'zimning ko'nglini xo'sh qilib yurgan bo'lsam-mu, qarang. Lekin hozirgacha birasini o'zimning nomida e'lon qildirib boqmaganda. Qamlashmagan bo'lsa, haq meni zanglik qildi. Qamlashgan bo'lsa, buni cho'qim bir yerdan ko'chirib olibdi yoki biz yezib beribdi dedi, qarang. Undan ko'ra o'zingizning nomini e'lon qilsangiz, yozganlarimni boshqalarning qo'lida o'qiganini ko'rsam, shundan o'z kifoya. Qizil yüzlügüm yarim ey navat bilen ejgan. Voy, bu yerlar nimandaq tutuq? Qani. Ko'zdan ketdiqdan a. Bu ko'zoynak taqay desam, qarang, boshqalarning ma bir narsaning haliga baxmay aynak taqib olganini edamdikin deb qo'rqima. Shuni taqamayman. Zaman o'zgarib ketib bordi, qarang. Burunlarda dehqonlar hoyillarga kirib, gandovoz tatib olsak, kuzda ancha-muncha sayko'ktat beramiz deydigan. Hozir dehqonlarni chaqirib qarang, gandan tatib olinglar desingiz, voy, nech pul bersa, o texi men nima ko'ryapti deb xop bo'ladi, qarang. Ha? Boya xat tutgan dedingizmi? Haras, qalamdan siyos tugandicha qarang, uchiga tukirib yozaverimizdan a. O chaqda qalamga siyos xizmat desingiz, qalliq kelgan gap qechib ketdi. Bo'yliqi ilhom qochdi deganimiz shumi? Mush tükürük doğursun bir narsa yazayım ki deyme. Eğer yüzüplü kalsam çokum sizge ip gelme. Nima? Endi mush tükürük doğruluqmi bir nima yazmoqchimisiz? Voy, nima degan bema'ni gap bu? Tükürükni sel çağılmang. Eğer yazdıgan bolsaqçu, mushu dehqonlarni ketman chapqandichu qarang, qo'liga tükürüp turib ketman chapidi. U mo ketmandan sepenchang tutma deb shunda qildi. Ba'zilar so'qishib qolganda bir-birisining yuziga tükürdü qarang. Sazendilar tuttatdan bir chaqanda xarak bilan quloq tüküramdi, tükemamdi. Bu kichik vaqtimizda beshimizga yor chiqib qolgan vaqtida cho'nglar beshimizga tükürib saqayib qoldigan. Agar yozmal deydigan bo'lsak, bu to'g'riliq nurg'un narsa chiqdi. Agar yezib qolsam siz cho'qib kelma. Sizning ish xotingiz bizni tepamaysiz? Bu adashning aqli joyida emasmi qandaq? Bu yildan boshlab qonun norma yoqqidak. Shimol qutbdagi ba'zi mamlakatlarda konga bog'lab ish qilib deydigan. Buni da atqan gaplarning ma'nosi cho'nqur. Ammo darhol tushunarli bo'lmaydigan heliqi yangi uslubdagi gap so'zlardan bo'lib qolmasa yana. Asringizni tahrir bilimidikilar bir ko'rib baqsin. Keyin javobini beray. Bo'lamdi, ha? Rahmat. Asrim yarg'idak bo'lib qolsa, o'zingizning nomida e'lon qilavering. Matbuot yuzda ko'rib, yurgimni to'xtatib olgandan keyin qolganlarini andan o'zimning nomida e'lon qilay. Taqtuqqa qilmagandimi? 6-oyda qayoqqa qirmamsiz? Xo'sh. To'xtab turing, ha? Asringizning mavzusini qo'ymabsiz-ku. Sarang. Ha? Sarang deb yozib qo'ying.
Әттігені нәгіме атыңыз ой? Voy, nimada ansiz xotin ey mana. Voy, Samatjonlar dukuni ko'rib, balla bilan birdan birim deb o'tirmiz deb menga boshqa ish bo'lmagandikin. Yana şu ishkili mangdayım dana. Xotin haqqiga akishlanishib aralashmaydigan. Kunda ichib o'tamaymiz uni. Oyda yilda bir qatam ara yig'ilib menda ichib o'tirgan gap. Bo'p demisa, baldirroq qaytib kelasiz. Ha? Sig'inib ketamsan-ka? Ish men asaram. Aras, kech qolmay qaytib kelishni unutib qolmang, ha? Voy, menga da voy. Qosımka bu bir Ahmet kendi resmi. Bir navbatda. Qasımka, bugün Ahmet'in taz geldi mi? Bana çoğutap oturmadı, ha? Sizlarga cho'tib bermay qutlanmayman. Buni asosini sasab qo'y. Bu sening. Bu sana jiq chiqib bordi, ha? Maqalamsa, aytmoqchiman. Xo'sh. Ağinlar. O'zima ishdimi? Xo'sh. Osman adaş. Ala buni. Davomliq ishimiz. Mana ikki qiziq gap bilan ishmaymiz uni. G'az adash, qiziq gap deganni men Anvar ishkinglardan anglaymiz. Qanday dedim afsona? Arasini. Ey dangal, ele bakasini araqchilab layqili etimiz jima. Onda ikki qiz afsonaga loyiq ketadigan, onda yumshoq dangal yo'q. O'tgan duogo bir to'yda bir cho'kan bilan ufuqqa chiqib qoldim. Ammo kasofatning sag'risi alam etgan jima. Xuddi o'ytilgan lapingdek lig'lab turdi ekan emasmi? Bir haftacha shu cho'kan tushib chiqibdi men. Kechichi tushum buzilib chiqibdi-da. Uyda ayoling yo'qmi-da? Ala. Xo'sha. Xo'sha. Hey. Ma bir men bo'ga ishni uqdinglarmi? Men bo'ga vaqani angladinglarmi? Nima ishni? Samatni angladingmi? Yo'q. Bir mas, bir stol bo'g usulib, ugilib ketdimi? Xuddi dangaldek chechilib ketibdi-da. Topmaydigan gap yo'q deb sanani. Xo'ja. Hozir chet elda bor-ku. Choshni tushirib o'tib, burtni budir qilib yuradigan moda chiqibdi-dek. Hey, seni beshak tayyorgandagi burtonni budir qilib chatalik qilib olsam. Gel. Bana adamın peşini mi getirdik sen? Ya seni. Dememe, bir şey şakamayım. Nasıl oldu ama? Nasıl ol yoktu. Turcu. Taza beyzi kılıçladı, ha? Kelan. Qani, bir o'tiraylik. Qani. Teşkima, ağalanlı yakşı. Muşu nasıl oldu kendimini vağı, üstümü yerim kalmadı. Bizning malda bir qari odam botdi. Shu og'ish chiqsang deb bek topilib ketgandi. Mushu do'konda bor deb aniqlik qilgandim. Nasvalgo batdi, tugab ketdi. Onun ustiga nasvam chekidiganlar ozlab ketgachga yasaydiganlarning tayini yo'q. Manga bir kishi ekib berib turdigan. Uzoq bo'ldi, umi kelmaydigan bo'lib ketdi. Men qarang, birer rom ichib qo'yamsiz. Bo'pti, ichib qo'yay. Xo'sha. Xo'sha. Jimni kirib ichib ketdi, xo'p. Bale, mana. Boshqacha o'ylab qolmanglar. Moshundaq apligrak joyni topsam, azroq ichib qo'yman. İçib qo'ydik. Mau bir botul aroqni
Yolda kelgəş mağazından ilib alğandım. Bunu tanışçaydı. Voy. Qoyuna. Boptu. Arqımızmığa yeterlikti. Boptu. Bu mu sizin köңlüңiz, ha? Peyzanlarını bozub etmegəndim, ha? Bayatınqı sizning hürmetiniz. Endi mao sizning naq növtünüz. Qani bunu bir içib qoyun, ha? Eləng. Eləng. Bəli. Qani, xoşa. Bir köygen tonuş, iki köygen tuqqan deptiken. Şunda. Bugün her birinla bilen tonuşup kaldım. Bundan keyin uruk tuqqandek bop ötemiz, ha? Bir nakşi itip etsem qandaq deysizler, ha? Bu Boptu aytın. Aytırıq, naqşı olsa anlayımız cümü. Kapkara koy köz, közlü güm. Cinim pida bulsun ey sana. Cinim pida. Cinim pida bulsun eyvah ay sana. Cinidin keşken ey setenler ey aşina. Qoşa. Aşina bulsun ey sana ey Yasin'in ade derdin vay aman. Rahmetli bu alamet peyziniz varken bu eline eşittin ha. Bak bu alamet. Allah. Oho. Vay. Ben bundaqlı etip koydum. Tazı tigiş qılıdığan bolsam, men degen naqşçılarını qatlaplı koyayım. Hazırғы iki kız kaldırlaydıqanla özünü men naqşçı dep aldığan boldu. Naqşı degenni bağı, Abdüveli Carlı Ayıp'dek, Davutcan Nasır'dek. Mani mendek etmem de, kandak dedi. Sakı. Men edep çıkıp gire. Edep. Ya boptu, çıkıp girem. Edep gerek yok. Astırak. Avayla. Özep çıkmasam. Özep çıkma. Oltre. Men edep. Ay, siz gideyim de çıkıverim. Gerek yok. Kep içib aldı, kep. Kasapet naqshini xili yomon emas aytdi ekan, ha? Lekin qochdi, ha? Endi Ne kirmaydi. kaçıdı? Rah degen bu iş bulasınıza.
bugün acep iştiyesi kaldı mı? Barak diye bu koyunu içmeymen deymen yanı içip kalın. Ağineler. Moşu yakından beri chet elde maxsus xotun yo'qlarga xotun, eri yo'qlarga er bo'lib beradigan bir kesip ro'naq tetibdidek. Ularning qizlari bo'lsa shunchalik silva, erlari bo'lsa shunda qovul kelamish. Ular bo'sh vaqtlarida boshqa ish qilmay muskullarini chingitib o'tiramish. Mushkin duago, hamma narsa ta'tir ag'inilar. Ilgari saqal burut deganda, mush dadilar qo'yib, ballarning ingaklari pak turdi. To'g'ri, shundaqda. Hozir hamma saqal burut yoshlarga ko'chib, cho'nglarning ingaklari taqirishib turadi. Rost aytsa. Qaranglar, chet elda bir galastik chiqibdi-dek. Uni taqab yotgan odam faqatli xo'rak tatmaymish. Voy qo'poy! Tapib ketamiz gaplar bu. Yo'q, sening gaping gap, mening gapim gap emasmi? Gapning qiziqi texmayada. Hozir dunyoda bog'u nomratlar höppidi samirib ketib, boylar shipidi o'rg'lab ketibdimish. Aman endi. Ey, mush hozir chet elda bor. Voy baldalarni atishga chatal qo'ya, chatallarni. Ağineler. Bayatın kirgen bizning eliqi naqshchi ağinimiz o nakatda. Balkim kech qolmay deb uyga qarab mangandir. Bular ag'isi yo'liq qoldim-ki tam. Ağiniler. O zade mesmo yoki saqmo? Ha? Sizlar diqqat qilmadinglar. Bayatın mush do'kon qilib maskirib tikavi. Qachon mav aroqni ichishdan qo'rqib tikevatganda. Ya. O kayıpçilik bir yak jiqilib qolgan gap. Onun o'tirqida qochadigan emas. Ey, ag'inlar. Soatmi bir yerga berib qopti. Ne çöptü? Aroq beshimi chiqdi menim. Asta qaytmaylimi? Mayli, Shunaqamda. ketdik. Bo'pti, emisa. O'nchilik bo'lsa ixtiyoringlar. Yaxshi o'tardik. Qaytdik. Ya, maqsudlar ko'shdi. Samet Dügülek. Samet chaqira. Dükkanını takap mağmamız bizler. Ağiniler. Sizlar avval mang'ashtiringlar. Men ma dukkanni taqib o'tiblar, keyninglar. Benim digilek. Astıra. Mana işte. Ma'qul, xo'sh. Hozir yetimi. Mağdak. İş qilgan narsa niyat ma'as.
Mening pullarim. Ey Allah. Acayip bir taraqishni paydab ketding, motorini saqchi. Ey, qisib o'tir. Qisib o'tirg'achqa jim o'tiryapman-ku. Menda qissamaydigan bor-ku. Osmon nima ketdi? Voy, sizlarmi keldinglarmi? Ey, mana ayaga berib o'lta. Seni uyingga keldimi? Har qaysinglarning bu yerga nima ish qilib kelganligingizni bilamsizlar? Hech nimani bilmayman men. Xotin bolarimning oldidan bu yerga meni haydabla keldinglar-ku. Mening bu yerga birinchi qitim kirishim. Men ko'zimni ochsam soqchi motosida o'tirman. Kechasi motoga chiqsa quloq meni yeyapti ketayotgan qarang. Do'kon kirgan bir xaridorning pulini elib olibsizlar. Qani aytinglar-chi, qaysinglar oldinglar? Voy, biz qaysi xaridorning pulini yeyapti-ku? Hey! Sizlar bilan birga o'ltirib, haraq ishga hali xaridorning pulini-chi? Qanday gap bu? Do'kon deganga xaridor degan gap turgan tursa. Hey! To'la xufsanlik qilishma. Senlar ilishmasang, kim oladi bu pulni, ha? Odamga to'la tuhmat chaplamanga. U xaridor bilan birga o'ltirib haraq ishganlik gunohimiz bor. Pulni elib oladigan biz ya o'g'ri bo'lmasak, Shu emasmi? U xaridor Samatning do'koniga kirganda xeyli ig'ir maskandoq. Keyin adab chiqib kiray deb chiqib ketib, shu chiqib ketgancha qaytib kirmadi. Shundaqdi. shu Hammanglarning masligi tex yeshilmabdi. Kechichi meshada turib, masliginglar yeshilgandan keyin ondan paranglashak. nima ish qildi? Biz Qanday degan gap bu? Qo'yishlarimiz Bochaqlarimiz O'zini shumash. Hey, sen nima qildigan odam? Qaysi idorada ishlaysan? Men mushmallik. Shopur. Uncha ular ko'p pulni nerdan olding? Nima ish qiyiningga sap yuriysan? U pullarni tijorat qilib terisi etib topqandim. Bugun mas'ul qopti ekanman. O'g'irga oldirib qo'ydim. Bak. Hey, kazzap o'g'ri. Men Asli sen boshqalarga to'kmat chaplab, ularni solatqizib qo'yib, bu do'konga o'zing o'g'irlikqa kirmoqchikansan-da, ha? yo'q. Mening herkes undaq niyetim yo'q. Sizga desam, mening o sumkamda nurg'un pul botdi. Menga qilib qilsa ham bo'ldi. Men o sumkani mushu do'kon qo'yib qo'ygandek esimda. Hey,
biz bu deloni tekshirib aniqlaylik deb olsak, sen nima ish qilib bu yerga kelasan? Ha? Naq maydon buzilib ketdi. Endi qanday xizmat qilamiz? Men rostini bilmabdiman. To'liq xursandlik qilmay, bu yerdan mang. Mana. Qarab to'kilibdi. Oxir qutuldik-da. Shuni degina, men bekli qo'rqib ketgandim. Zodi tanımagan odam deganni so'rig'i hargiz tatmas kerak ekan. Xalq olam oldida o'g'ri degan nomga qolgan bo'lsak, beshimizni qandoqmi ko'tarib yuribdik, ha? Shu emasmi? U degan o'g'rining bizni saqchiga so'ydirdi. Uni do'koniga tushgani qiziqishdi. Shu emasmi? Ey, agar u seni do'koniga o'g'irlab kirmagan bo'lsa, biz bu qart to'kmatda qanday qutuldik? Shuni degina. Shu emasmi? Elim aman esan qutulib chiqdik. Oylab sözlənla, çağlaq oynanla. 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 Ya Dügülek. Qanday qo'y? Ha, Osman. Ben marab tuğuş uy kirsamamdı. Ha, bo'ldi. Men mayoq o'tib ketayotgan sen bani. Adas, manga o'tirmas. Ha, bo'ldi. Voy, manga o'tirmas. Qaytay. Ha? Voy, manga o'tirmas. Aras, Osman. Seni saqchilar izlamagandu. Nima izlaydi? Seni izdimi? Yo'q, endi deymina. Anvar g'ozilar teshdiqdi. Ya yaxshi, ular necha kun bo'ldi seni ko'mirdoq deb yurdi-ku. Dan so'rab baxtim. Xo'sh emisa? Qasim!
Biz keraklar bizga lozim. Qosim, unda qilma. Qo'yvat. Nima qilganingiz bu? Meni qo'yvat. Men pullarimni topaman. Mening pullarim qani? Qani? Nimishqa bundoq qilasiz? U bizga nima kun? Qosim, siz doim menga pul degan qo'lning kiri. Pul degan tepiladi, aytdingizmi? Undoq saranglik qilmang, Qosim. Saranglik qilmang? Men sarangman. Mening pullarimni sen tiqib olding. Sen tiqib olmasang ne ketadi? Pulimni teppa. Pulning derdini sarang bo'lsiz. Qip-qizil sarang bo'lsiz. To'xta! Nega qo'ysan? Mening pulim qani? Pulning derdini sarang bo'lsiz, sarang bo'lsiz. Sarang. Ise. Qachonli qarsak taqaq turdi uning do'kkina. Chiqqay oldu. Sözsüz yo'qolib ketdi-ku. Jira osmonni izlab baqili. Bo'lmasa, Qandaqa? Salom tutdingmi? nega modam? Shu nagman atdim, sizlarni izlab maqdim. Xel oldi tepishamidik. Samatligiga berib, birdan berimdan mo'ntishib o'tamamdi. Shuyag hozir berib keldik, do'kkini taqaqkan. Adaşay, onu bunu degicha, yuringlar, uyigini berib baqayli. Voy, nima deydiganda, uyga necha qatim bordim men, uyda yo'q-ku. Bir necha bo'ldi, bir og'iz gapqilmay untizli yo'qolib ketdi-ku. Shuni deyman bu. Ey, bu yerda talishtirguncha malisi berib Ay, surishtirib yig'la, taqmaylarmi? Jiringlar shunday qilaylik. Jiringlar. Bu biroq peshkalik bo'lib qolmaganda yana. Hey, u degan sarang chopsan qocha. Ey, nima deb, meni bekadim, nima deb urishsa deymi? Mana sana. Ne bo'ldi? Ha, nima bo'lib ketdi? Ha, ner turinglar. Ner turinglar. Ha, qopsa. Qo'pa. Ey, sarang. Nima bo'ldi? Ha? Sarang avo, men emas. Nima bo'lib ketdi? Beka. O'ta bu yoqqa. Mana keta. Ey, o'zingni oyisang bo'lmamdi. Voy, men nima qildim? Uningga esilgicha qochsang bo'lmamdi. Ha? Beka. Odam ursa, bo'lamdi ekan, mening izzat hurmatim daxl tariz uchirdi, uni jazolab berishing kerak. Uni qo'yib bergan bo'lsam, biqilringga toza bir yegan bo'lsang bo'pti ekan, ha? O degan sarang tursa, sarang bilan tang bo'ladigan senmi, sarangmi, ha? Sarang odam ursa maylimi? Hey. Beshing neydigan juvoy demek, tazım uruptu-da sizni. Ağır vatamda. Çekem. Siz mi o saranga esi sürüç qastınız olmamdı? Nimdep mi esi sürgensiz o saranga? Onun saranglığı men edim bilime. Köp gündüz adam urganda qarganda qeyip qızıl sarangı o'xshaydi o. Yamanca qurbatga o'xshaydi, ishki beqinim bilan beshim bek og'ir ketib bordi. Birdam aramasanız yaxshib qalasiz. Doktorga apiraymi ya? Ya bo'ldi, birdam aramay olay.
Yürüңe bolmasa a oy kirip birdem yetip eling. Bu yerda yatsanız bäribir aramagandek bolmaysız. Oy bella. Allah, bu yoqqa kelinglar, bu yoqqa. Bo'linglar tez. Bu sumkani og'iz tarafga olib beramsizlar. Yo'q, men sabr bera. Yo'q. Sancho, sabr bera. Ammo bo'pti. Men sumkani ola. Yaxshi oldi. Ha, bundoq olib berdim. Oy. Voy, nim bo'ldingiz? Nim bo'ldi, Osman? Keling, o'ltiring. Sizning kesilingiz odatik kasal emas, Osman. Nervingizni chataq chiqqan o'xshaydi. Darhol doktorga ko'rining. Men sapsaq tursam, Nironda qanday chatoshqidi meni. Qarang, bekadimika qo'rqib ketyapsiz. Agar nervingiz joyida bo'lgan bo'lsa, ko'p kunduz bunda qo'rqib yurmaydingiz. Gapimni anglab, vaqtida doktorga ko'rining. Bo'lmasa, Men eliqi saran quloq tuyim urayotgandan keyin Nironda azar chataq chiqqan o'xshaydi meni. Chataq o'xshaydi. Nervingizdan chataq chiqqan o'xshaydi. Bo'lmasa, saran bo'p qolmang. Yo'q, jo'nima. Bo'ldi. Sen saran olsang o'zing bo'la bo'ldi. Men bo'lmayman.
Kesel ko'ztamsiz? Ha, o'zimni bir tekshirib boqay degandim. Ismingiz nima? Osman, Necha yosh? 45 yosh. Nerede ishlaysiz? Doktor bo'lgandan keyin kasaldan naringiz og'riydi deb so'rang ha. Nimani so'rag'im kelsa shuni so'rayman. Kesal bo'lgandan keyin jim o'tiring. Sizning ko'nglingizni men bilmamdim. Voy, avval nada ishlaydiganligimni so'rab olib, xizmatimning yuqori tuvanligiga qarab birdim demoqchi siz. Sizningcha men andaq manfaati tegadigan bir yerda ishlab qolgan bo'lsam-a? Maoshimni mandaq birdirib qilib qo'ya demoqchimi? Mushum davolash oldimi? Voy, sizdek doktor ko'nmayman. Uy, Sarang. Nima? Men Ura sarangmi? Sarang, rost sarang. Ey, gaqqimisam, teximini sarang deb tilovatida. Ey, doktor deb ayab qo'ydim, bo'lmasa quloq tugi solatdim. Sizmi doktorga ko'ringiz borgandan keyin ko'rinib bo'lib o'tdil yinib kelsangiz bo'lmamdi, ha? Sizmi tasmin bir sarang ekansiz. Nima? Ya sen meni sarang deb tilovatamsan? Voy, mening narim sarang-ku. Voy, men odatki saq odamlarni saq tursam? Voy, doktorxonaga berib ko'rinmay qaytib kelgan odamning o'zi sarang bo'lmamdi. Aldığındaki nimemse ayollarının rızkını yemem. Oturup tokudaki dan çok bir yedi gelsin. Özümün kanı tokuku. Aslında burcun bari ekseklerdi gelsin. Qaranglar, sarang nima chiqib keldi bu yerda? Qasim aka nima ish qilyapsa? Pulumni izlayaptimi? Tay, o'yliq sarang'i bo'ldi, chaqamanglar uni. Sarangdan baq qo'rq. Bo'ldi, uni chaqirmag'ina. Sen qiziq ekansan. Bo'ldi, chaqamanglar. Pulini topgan bo'lsang, bizga piy bilan o'pkisib akatlasang o'pdik-a. Bora, menga jiga. Qaranglar uni optika. Sarangni ishqi bo'rgandan keyin sen sarang. Asli nihoyat yaxshi shopirdi. Qima o'ynab oxir qima beshig'i chiqdi-da. Hey, yomon bo'pti. Hey, yomon bo'ldi. Hey! Bu abinin başına! Ne kapırsın? Nima? Nima ishingiz otdi? Siz men tonimaysiz. Ammo men sizni eringizni taniyman. Eringiz shu topda o daryo bo'yida bir qiz bilan oppoq-chappoq bo'lib o'tirdi. Nima? Deganlaringiz yolg'on emas-ku? Rost. Men o'z ko'zim bilan ko'rdim. Voy, ishqillas.
degenge o ishengili bo'lmaydi. Aras, men o mashinani ekegendim. İşenmisiniz, men sizni apuray. Bu ahaq degengecha zot ishengili bo'lmaydi. Qap, bir o'zimni bir ko'ztib qo'ymasa, Ularning hammasini saqchiq tutib beraylik. shunda qilaylik. Qosim degan bu sarangizni oldimayotganda, har holda ehtiyot qilaylik. Undaqmi qilmagan. Kopana. Kopana. Biz oynayımız, ha? Bana bizim oynayalım, ha? Kopana, kopana. Hey, qaranglar, o sarang rastilla öpkis akaga o'xshamamda. O sen degandek sarang emaskan Juma. Mana keldim. Hey, pivle öpkisini ekegen bolsan, bir ekilip öte. Bule. Bule. Mana ma yisip. Mana ma öpke. Oyna! Oyna! Acem yaxshi bo'ldi. Acem yaxshi bo'ldi. Oyna! La. Nim bo'lding? Naqmu shu. Hey, nimdab mashinamni deb qaytsa? Hey, sen buni tunumsan, tunmamsan? Yo'q. Bu degan sarang. Elimi yaxshi mashinangni bir yer so'qlatmabdi, shuningdan xo'sh ol. Kim sarang ki? Üzerang sarang. Ne kedeyle? Kızıvadı da. Kızı endi çıktı. Qaranglar qizim qacha deb qoldi. Bunun nemisini görseteyim ya. Ya birisini bakkal götürüp basar mısın o? Vay adaş. Qaranglar, ahroz hücum etdi. Oyun endi kızıydı deyme. Ha. Sonra sokaştırışta köygeçe Osman ağayımızı çağırıp bence bisikletle kasap babamda değil mi? Samatni yo'qab ketdi. Osmonmi qarisi ko'rsatmasa, eng yaxshisi xora soqishtirishni ko'rayli. Aroq ichib, yana o'tgandek soqchi kirib qolmayli deyman. Ha, qo'ya qo'riq gaplaringni. Bizning yoq odikimiz bo'lmasa, ular bo'lmasa ikkimiz ishimiz. Halaqqa biz bilan birga aroq ichgan xaridor qolib ketib demish. O'ylab baqa, shuningdek Samat degudakmi yo'qoldi. Osmonni qichib yurdi. Hammasi shu aroqni kasabga adash. Ya'ni shu aroq to'ymidingmi? Bolda qilgana adash. Hey, sen mi bir so'm pulni o'g'riga berib qo'ysang sarang bo'lib ketsa, pul degan ashnaq mehr yomon narsa bu. Jira bo'ldi. Qo'riq gapni qo'yib bir yantib o'ldiraylikcha. Mana. Ha?
O'jan. Voy nim bo'ldi? Bir sarang gelimni bo'g'otdi. Qaysi sarang? Yiliqi, men san gapini qilib bergan yiliq sarangchu. Gelimni bo'g'ib faqat aram oldig'ini qo'ymayotdi meni. Oy. Ma bir piyal soğuk çayını içsiniz yaxshi bo'lib qolasiz. Soğuk çay içmeyme xotin. Soğuk çay degan soğuk suv yetmeydi. Oy. Soğuk suv ziyonliq davassa, yana soğuk suv içemsiz? İçin amani. İçmeyme. Tazım bir sarandek gap qiladi ekansiz. Sarang. Yenim sarang. Kechida jo'ylab odam uxlatmagan siz sarang. Adam soğuk çay zo'lga uzan sarang. Bo'pti sarang bo'lgan bo'lsam. Hey, ne görse? Chiqdimi? Voy yenip kirgide ben qo'rqima. Hey. Ha, qanday, ha? Ey! Çıktı. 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 Oya! Yavaş mı? Oybat! Hey! Men degan Çıktı. sarang! Yarayma. Ben Cüret. Bəxt kuchusida ciddi bir ish chiqib qoldi. Tez kelasan. Ha, shu. Ma'qul. Kim yeta? Tur. Ha, gitme ha. Yer gitme. Yol boşla ha. Otur. Ha, sen nereye gittin lan? Yola boşluğuna. Ha, yola boşluğuna. Vay. Ma resimni alametsiz zaptı. Hey, bu resim kimsizdi? Hey, sen nima adamsan? Men sarang. Söyleme. Hey, men aslı sarang. İşenimsanchu, xotinimni so'rab baq. Doktorum shunda dedi. Hey, mening yo'limda chatoq chiqquncha xiyl bo'lib qoldi. Xotinimning ufqida buni boshqalar faqat bilmaydi. Doktor shunda dedi-mu? Hey! Men seni tonib qoldim. Sen sarang sot yo'q degan-ku. Buni qanday qilsam bo'la? Bu yoqqa. Men qo'yibdi. Buni bilma. Bundan keyin bundaq yolg'on sarang bo'lib olma, ha? Sen urgan heliq saqchi bo'p qo'yutinglar deganlik uchunlar sana kangchilik qildik. Yana mushunda qildigan bo'lsang, cho'qim jazoga tortilsan. Mening rosti sarang bo'g'im yo'q qarang. O'sha nervamdan sal chatoq chiqib qolganda qildi qarang. Böyle sarangning qo'rqinchli chiroyi ko'z oldimga o'tkaz, sarangda qilib qolmanlar qarang. Bo'ldi. Mang. Bundan keyin diqqat qil. Ma'qul. Ma'qul. Osman Dangal bilan Samet tugilab chiqisi yo'q qopli katta. Qara. Ha? Voy. Dangal! Osman.
Tangal! Osman! Agarım dostum yaşladın mı? Bağımı sen adaşı! Vay sen ne kettin? Bağımı sen! Yaxşımsan. Salamat tudun mağine. Anlasam seni saqçıq kirib qaptı deydi rasma. Ha yaqinma adaş desem gepekçik. Semetcan qini. O dükkan içivatıdı. Sen köymüdün mü? Ula onu dükkan ne kayıp oldu ben fakat tapamadım bu. Adaş, bu sen bilen biz cem bo'ladigan o dükkan yok. Ha. Jüre. Biz seni baştan parayla. Jüre. Samet Dögülek'nin dükkanı mana şu. Oho, olamet. Yürü, Ben girmeyeceğim. Yürü. Baba dükkanlarına alamet katı kılıp yapsa cuma. Bu şişlik qilib qo'ydim. Mana uzanmış şunda peyzop alamet katı kütüpse de. Sizlar birdan turib turinglar. Men xaridorni yo'lga silib olay. Oho, alamet küttü cuma buna işçi. Yuringlar. Uning qo'li boshimig'idek. Bu yerda yerim kun saqlasaqmi, uni bizga qaraydigan cho'lisiga o'xshaydi. Şu emasmi? Semetcan'ın kolu boş emasken canınla giteyli. Juringlar, ketaylik. Ben sizlarga gapirdim. Nima oğlum? Hozircha Onun dükkanını özgürlük getdi desek mijozim özgürlük ketdi da. Gördüңlarmi ağinlar? Bu kuyma azraqlı pul tepib, odam tanımaz bo'lib qopti. Nem qılıvatsız? Oy! Oy! Nem qılıvatsız davatdı ben. Qılgan işini yeni saranlığı tuttum neme bunu? Sumkamniki. Aka sumkamni. Mana. İçini qılıvatken men. Ey, meni aqar sumkamki pullarni men mahyut qalanning arzu tiqib olgandim. Sen ilib olsa. Keşke pul ne deydi siz? Pulun derdidi nervanızda atışıp saran oldunuz. Yeni ne bu pul? Pulumni tepbe. Hey! Bu kısmesini boğup koymayın. To'xta. Pullarni tepbe. Pullarni tepbe deyman. Bu kısmesini boğup koyma. Pullarim qani? Oy Sara! O bekçik pul demesmi? Oldu qılın. Endi her qancha qısınızmı? Ornuk gelmeydi. Aşı harak içmeyen bolsunuz. Muş iş yok. Sen rastlı o pullarını almadın mı? Saralığınız tuttu mu?
Sen yani beni sarağında atsan. Hocam! Tohta! Ben sana sarağım olmadığını bir kere. İlhanım eşep kemeydi ha? İlhanım rasıl çatak çıkın değil mi ya? Osman! Voy voy voy. Voy Samet misan? Voy. Voy qanday qo'y jinim ag'inam avalim. Qanday avalim? Salomat tudingmi? Qo'ling yaxshimi? Ko'rinmaysan bu. Salomatchilik yaxshimi? Ha, tekshirmadash. Tishlab, Voy tishlab. qaysi shamollar uchirib keldi voy seni bu yoqqa? Bu nima deganing? Sen degan mening koni ilpdim. Albatta izlab kelaman-da. Voy jinim adash salomat tudingmi? Ahvoling yaxshimi? yaxshi. Juda o'ykir paravoshaydi. Qara, qara. Ey, mehmon keldi. Ha, mana. Juda adash o'ykirayli. Oy, Ah. tezxima. Qanday avalingiz? Obdan turdingizmi? Yaxshi. Qanday? Valla, uy ichi tezlikda. Teshliq. Choy ichamiz. Men mo sizlarni ya yo'qlab kelanmidim, ha? Yana choy elang. Rahmat. Jamila bilan ajrashib ketibsizlar? Uni bilan kelishammidik? Ha, men chiqishim qaraman. Choy ichga o'tiringlar. Ha, adash, ahvoling yaxshimi? Teshliq. Hey Osman. Sizlar dukkanga nima ish kirmaydigan bo'lib oldinglar? Ha, qarsak aldirashgansa, o'zimiz so'rab, sen avar qilmayli dedik. Yo'q. Qo'sig'inglardagi gapni men bilaman, ha? Qo'shig'imizda nima gap bor deysa adash? O'zingning muomalasi shundoq tursa.
Rast gap qilmading. Shu chaqda u somkini boshqalarga bayqamagan. Sen ko'rib qolganding. Aqchan, shunchalar pulni o'zi yolg'iz jimiqtirib ketdi demoqchi sizlar? Va qaysi so'mkini? Va mana non turibdi. Gapingni birsini tushunmadim jima. To'liq xubsanlik qilma. Eliqi biz aroq ichib o'ltaganda kirgan masning so'mkisini da'vatime. Shu chaqda u ag'ina adabga chiqib kiray deb yo'q edi. Qarasam, uning so'mkisi sening putuning yenidil qilib qapti. Sen ko'zingni so'mkidan uzmay uningga pat-pat qarab qo'yding. Men shu fursatdan foydalanib, u so'mkini shaqqida bir yoqqa tiqib etib, sana ko'zimni qisib qo'ydim. Faqat esim yo'q juma. U chaqda so'mkining ichida nima borligini sen bilmayding, men bilmaydim. Shunaqmi? Xalqning so'mkisini nima qiladi deysan? Dukkan deganda xaridorlarning so'mkisi degan unutilib qolgan ishlar bo'lib turdi-ku. Mening vaqo boshqalarning maxfiyatligini bilishga o'tda qiziqadigan bir odatim bor. Ashu pompiyo olib turgan so'mkining ichida nima bordo deb bakli qiziqqandim. Desem ishonmaysan. Har kimning so'mkisining ichi bor, qiziq bir dunyo. So'mkisiga aynaksib yuradigan erlar bor. Opdan pichoqdan birini so'mkisidan ayirmaydigan xotinlarmi bor? Bir qitim birisining so'mkisidan bir xotir daftarni ko'rib qoldim. Uni o'qib, kulib o'layli degandim. Uningga nimalar yozilibdi demamsan? Uning bu shahrimizdagi hamma tul xotinlarning ism familiyasi, adresi, mijoz xulqi, chiroy shakllarining ujur-bujurgacha zirikmay yozib chiqibdi. Haqchan o o'ylanmay yurgan bir boytaqning qilgan ishi degina. Bir qatim bir ayolning xotirasidan chiqqan xatni o'qib, ta'sirlanganligimdan yig'ilib etkili tasliq qolgandim. Endi o'zimizning gapiga kelsak. Biz xili uzoq aroq ichib o'ltirdik. Keyin sizlar ketdinglar. Men dukkanni taqay deb turishimga esimga iliq so'mki keldi. Qaytib kirib xalqning narsiga qiziqadigan odatim bo'yicha so'mkini olsam, ustida bir kullangi turibdi. Löngini shundoqla ko'tarmaymanmi? Bu rostmi yoki yolg'onmi deb ko'zimga ishonmay qoldim. Qarasam, so'mkining ichi liqlib turgan. Keyipchilikda esimni darhol yig'olmadim. Ammo nim bo'lsin, bu chiqpilkan dukkanda qo'ymay uyga ep ketay dedim. Asli ish mundaq ekan-da. Mana, ag'ina, sendan yoshirdigan hech qanday ish qolmadi. Ey, keyin qanday qilding? Hiliq so'mkini egisi qaytirib berdingmi? So'rangmi men? So'mkidagi uning puli miti? Hammasi bor-ku, xalqlarni qoqishib, utib olgan pullar. O'g'irlagan bilan o'xshash. Hey, bu sirni mendan boshqa sen bilsan. Boshqa odamga demagansan. Ey, men bu gapni endi anglayapman sendan. Men mo odamgarchilikni bilmaydigan odam emas, Osman. Eliq pullarni hozircha dukkanimga dasmiy qilib turdim. Foydasi bo'lsa tan ko'ramiz. Hozircha az bo'lsa-mo, mavo 5000 so'm pulni sen turmushingga ishlatib turgin, ha? Ola. Yo'q, ma pulingni qo'y. Olmayman. Nima qilma pulingni? Al, unda qilma adash. Ish buning bilan tugamaydi. Biz yaqin aloqindik. Men sana her ayda dükkanın paydasından 600 so'm berme. Ha? 600 so'm. Allah adaş. Bu degan senin haqqın. Hey, anlasam eli qimavaz senin aldığın tosup urupdu-ku. Qaysi qimavaz? Eli bizning dükkan kirgan qimavaz-chu. Voy, senin dükkanın eliqi nasıl so'rab kirgan odammi? Ha, dal shu. Oo, makallabni. Ey, mush pulning dadi sarang'ga nima degina? Voy, iset. Oo, voy, iset. Osman, xo'sh emisan? Ma'lumada. Ha. Hey, og'zingni chingroq tutchimi?
Agar boshqalarga deb qo'ysang, saqchilar bilib qolsa, bizni aldapti deb. Seni mi solaydi, meni mi solaydi? Uftoma. Xo'shamsa. Xo'sh. Osman! Ha. Osman! Ha. Samatjon qani? Ha? Samatjon qani? Ketdi. Ketdi? Nimaga uduqsiz? Men taxsilay tamoq etib beray degandim. Kelganimning hammasi sizga tamoq etaversang, keyin o'zimiz ashqamaylik-ne. Nimdoq sarangda kep qilsiz Osman? Men sizning yuzingizni davatman. Bo'lmasa tamoq etib berib sarang bo'lib qolmadim. U degan sizning og'inangiz tursa. Qanday o'g'ini bu? Bo'ldi. Bu ishlarni keyin deyishaylik. Ha? Voy. Osman qavo? Ha? Ey Osman! Ey Dangal! Ey Dangal! Ey Dangal to'xtag'ina! Osman! Dangal! Ey Osman! To'xta nima? To'xta! Ey Osman! To'xta nima? Voy, nima ish qochsa, ey? Ne yo'qoldi va? Adash bu Osman bizni ko'zlab qochadigan bo'ldi. Uni qizat nima bo'lgandi? Sarang olib qoldim ya. Nimada saranglanishini qilib yuriydi va? Samat o'zgardi. Osmonmi o'zgarsa, bu zot qanday bo'lib ketgan adash? Beli qoqishimi kirgan odamning orqa chatoqmi nima? Shundan keyin shu odamni sarang bo'lib qopdi deb anladim. Samatmi o'zgarsa, Osmonmi o'zgarsa, bugun sen bilmandimi chatoq chiqmasa? Yo'q gapni qilmag'ina. Jura, mayoqlarni izlab baqaylik. Hey, ana! Ana Osman! Ojan, voy. Voy.
To'xta! Sarang, indaysa? Ha? Ben sarang ne Bu buldu? munofiq! Kim sarankan? Sen beni udunga. Sarang, neymiş kursa? Kim sarankan? Adem baba! Meni sarangda o'tamsan deqa? Yana bir daqiqa. Kim sarankan? Kim sarankan? Qo'ydingmi? Sarang, bakadım baka vurup beni. Bakadım baka vurup. Sarang. Ya sen bir doktorun kelip ketmeyin deyip sarang bilan tavop bereysen. Ben onu işini mi kılmışsam, o öz kilipli beni vurup gitti. Sarang. Uvağa muş etrafta bir so'ng qo'lni surib qo'yib, sarang olib ketdi. Bo'lmasa yaxshi o'pirdi. Hey Osman, quduq ba o'yladik heyli kambag'al xotinni bilasiz-ku? 3000 so'm pul tepibdi ekan, hukumat topshirib beribdi qarang. Bu dunyo saqadam qoldimi, qolmadimi? Sizga nima bo'ldi? Hajab hayron qoldingiz-ku? Eshitma. Ey, xotin, men yezitlik tuqqanlarnikiga chiqib, mushu nervamni sal aram oldirib kelayjimi? Men ham og'rib turibdi, qarab turib sarang olib qolmay yana. Nima qaraversiz, paktashgan so'ymadak oltangiz o'z oltamansiz. Og'zingizni chaqib deb gapqilingmi? Men paxtashga so'yma emas, Osmonman. Osmondan qolgan men. Bu paxtash-chu, so'ymun teshidi, dangal tashmaydi. Ey, men-chu yezdik tuqqanlarnikiga borgu, kallamni sagitib, neroni aram oldir deb ketib borman. Sizning tuxum sotmadingiz. Voy, bizning oydacha bir ishlab paypaq bor. Sizga to'g'ri keldi. Ey, qishning kuni o'smi kerak o'z biznikiga bering, men beray. Siz kuni mo'miyadigan o'xshamamsiz? Shoprista mashina to'xtagan Kuni chiqib qolaman. yuzingizga qancha kilo fisirkaysiz? Men bilan birga yursangiz kundagilar kishilib qo'ydi. O, ita qara sarang. Ahir zerik Sarang. Kim sarang? Uzang sarang. Shoprustam, o sarang xotinni mashinani tushirib yaxshi qildingizmi? Ko'p kuniz odamga ko'zni qisib atadi. Ey adaş, sen mi tormozunu tutup otasanmam da? Tormoz? Mashina tormozni tutib o'tirmayman. Adem baba! Bunu benim aldı! Ölüp da! Hey, ben doktor çakmayın! Ben doktor çakmayın! Doktor hanım bozma! O şoförümü harap etsin onda! Oy. Ne buldun oy? Pul yo'q deb o'tatdingiz. Hajab obdayay tiqib qo'yibdi ekansiz, ha? U pulni nima qilding? Nima qilatdim? Hozirgi vaqtda 2000 so'm pulga nima qilatasiz, ey? Balaga bir aqir kengajak oldim. Yani ushaqcha qarzdan to'ladim. Un, guruch, may, haras. Sizning pulni ag'il ketgan, uni berdim. Qog'idagi mav kiyimlarni oldim. Chiroyliqmika? Toza obdan bo'ldi. Keşke quruq so'mkani ko'tarib yuraveramsan va kichik asrab bir narsa olsam ham. Kichik sağda bir narsa olsam-mamdi bu. Ey, yotman Samatjanmi bu? Voy, shuka. Ey, Samatjan aka. Ey, Samatjan. Ey, Samat. Ey. Bak oldu qila. Chilig'ini o'ynab. Dövlətning ahilini dex. Ey, do'konga xaridarning pulni dal mushka zap ilib olgan. Nima? Nima? Nima deysa? Ey, tushib ketgan pulni mush o'g'irlagan. Bu kasab boyib ketdi. U bichara sarang olib, mashina vaqasida o'ldi. Bu uchimizni ko'zga ilib qo'ymasa.
Bu bugün sakşı koydu değme onu. Osman, o'ldir. Zat nemish oldu? Hey, sen Sametcan bilan sherikmi ya? Haqiqiy ahvolni bizga tezroq degina adash. Otur hemen sana so'zlab beray. Ha. Ya bir kuni bor-ku, tushdi bir narsa sezib o'tirsam uy kirib kelibdi. 5000 so'mni ko'tarib. Oldingmi? Olmadim. Yaxshi o'tdi. Nima boshlay qo'rqib chiqdi. Mayli yaxshi o'tdi. Yaxshi o'tdi. Qaltsika ekan bu. Qaltsikaylığda gap yo'q. Buningda modernizm, yangi prozchilik, simvolizm, аңqimi deganlarning hammasi tepiladi. Modernizm degan naq mush hikoyada aks etgan. Bu haqiqatan qaltsika ekan. Yaqinda men bir jurnalda chet el yozuvchisi Zolaning shu xildagi bir asrini ko'rganda qilib edim. Mayakovskiyning So'lg'i marsh degan she'rimi modernizmning tarmog'i bo'lgan posternizmga mansub. Buni ko'rdingmi, ha? Ha, ko'rdim. Ras. Bağan sırı dötlüşüp ketiyotimanmi qandaq? Tushdik sutning o'rniga sovuq suv issam bo'pti ekan. Boshqalar mendan bu hikoya zodi qandaq yozilgan deb so'rab qolsa, nimami deyman? Tushunmadim desam, o'zimni oshkorlab qo'ygan bo'lmam deman. Hey, og'aylar, shundaqmi deysizlar? Men o hikoyaning mazmunini qiz tushungan bo'lsam, o'lay. Sen nimini bilsa? Tushuniksiz, ammo qiziqarli qilib yozishning o'zi bir mahorat. Freud san'at tush demakdir degan. Baş muharrir, sizningcha bu hikoya zot qandaq? Ha? Yangi uslubdagi asarlarni oldirab inkor qilib atsakmi bo'lmaydi. Qani, o'zinglar muzokara qilib bekitasizlar. Bu asar yangi uslub Bu dünyada rastçıl insan buluş bekleyin. Haklı sözler atlı qarab demeydiğen. Nere yazet gelgendimu oynatmay neyre. Hemme cayda daim dostunu oylaydiğen. Nere yazet gelgendimu oynatmay neyre. Hemme cayda daim dostunu oylaydiğen. Düşen insan dertke muhtaç emas. Amma durmuş kısmetin arar kaçar. Düşen insan dertke muhtaç emas. Amma durmuş kısmetin arar kaçar. Menzil közlep ni istekte mansan mu yira. Dosar lekin